ایلدی چون آدمی خاکی زخور سالد انگا پرتوین اول پاک نور بلدر ساله درینین مخزنه بلکی نبوت گلینین گلشنه غم تونینی نور سریشت ایلده یر یوزینی باغ بیهیشت ایلده حال بو یورت آسمانه ده نور ساچده بر یلدوز حال بو یورت باغلرده اول غیده بر دها افشاندن اغلن یلگه کزتده ایل اولوز سینا بولب جهان ازره قد کتر یای بخارا بونده تپراق زرسدن یرالده موجزه هر برگیا یپراغدن کز آچده یلدزلر تغلده اوزبیگ نامن دنیالرگه آوازه ایلگوچی بهادرلر زکاوتده تینسیزلر سین زرغناب شفا بخش شربت بولسن یلغون نیگه یشرنب آلدی آرلرگه اصالنی کم بیرده افسانه زخرلی من دیب خفمسن زخرین خم داره کو اوسه ویرمیسن ما ایسرق مین بر دردگه داواسن سین سرغیب بر چیکگه چکب اترما سین گیاخلرنین سلطانسن بالا برابر بالا ده حسین قیرگه کتدی کن لالا سین کرمدین مو اونا نرگیز بینفشه ریخان سزلر خم کرمدین گیز من یوک بابا جان کرمدیک حسین خیر دستان بالم بابا جان اطراف نین گزلگی نقرنگ ها بالالرم طبیعت موجزگه کان هر گیاخه مین دردگه دوا سوز اولارنین هممسی بلن گپلشه اولست من البته بالالرم گپلشه آلمم اگر سیزلر خم اولارنین تلنی ارگنب آلسلرین دنیاگه مشخور آلم بولسیزلر آدملر دردگه شفا خسته جاللرگه درمان بولسیزلر اونده بزگه خم بلگنلرینگیزنی ارگتین خوب بولده بالالرم البته ارگتمه حاضر سیزلر برپس باغ ایلنب
hordiq chiqaringlar, so'ng yonimga kelinglar. Birga dori tayyorlaymiz. Xo'pmi bolalarim? Xo'p, bobojon. Voy, bu gullarni qara. Ha, buncha chiroyli. Ochdi bu gulshanniki rangin erur, har gul anga oyinayi chin erur. Ko'kni qilib sahvayi menu kabi, ayladi ul sahvani kuzgu kabi. Ko'yida bosh egdi arab to ajam, necha ilm bo'ldi tafakkurda jam. Javharini ruhiga jo ayladi, dard iliga bo'yla shifo ayladi.
ayt, kimsan Oromjon? Binafshaman, og'ajon, ko'klamning darakchisi, salomatlik elchisi. Yo'tal qiynagan asno, topgaysiz mendan shifo. Kim deb ataysini, jon? Men Jambilman, og'ajon. Tumovdan og'risa bosh, shifosi menga yo'ldosh. Qiynasa og'ir taom, damlab iching shur zamon. Issiq ko'rinding ko'zga, kimsan? So'ylab ber bizga. Men g'aroyib gul, rayhon, xasta yurakka darmon. Hazmi taom deydilar, osh ko'p qilib yeydilar. Hidimga to'lsa gulshan, ko'zni qilaman ravshan. Bir chetda jim turasan, so'yla, sen kim bo'lasan? Men ziraman, og'ajon, ming bitta dardga darmon. Kamqonlik, jigar, yurak, ham tosh yig'ilgan bu yurak. Ishtahasi yo'q odam mendan topadi malham. Giyohlar, bolalarim, atirgul lolalarim, bo'ling menga qadirdon, ko'ksimda quring oshyon. Qadringizga yetayin, bir-bir raqam etayin. Yuz oching keng olamga, xizmat qiling odamga.
xolis manzilga tikkandim ko'zni. Ilm ummonida ko'rgandim o'zni. Dunyoda qolmadi men bilmagan fan. Barin idrok etdim tafakkur bilan. Duola yo'limni yoritdi har on mehribon mushfiqim ona Buxorom. Qadim yer qaridan to avji zuhal. Koinot mushkulin bir bir etdim hal. Bir kitob yaratdim ko'rki olamning ming yilki dardiga darmon odamning. Muzaffar avlodlar tinglang so'zimni. Gar izlar bo'lsangiz qalbim o'zimni. Ona Buxoroga tashlangiz nazar har bir go'shasida pok ruhim kezar. Bashar dardlariga mangu davoman. Buxoro farzandi ibn Sinoman.